Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doim gidib Usmon Media kanalida men Usmon Mo'minov. Aziz do'stlar, 1-dekabr, ya'ni 2023 yil 1-dekabrdan qonunchilikda O'zbekiston qonunchiligida nimalar o'zgaradi? Bu haqida ozgina ham bo'lishsa ham ma'lumotga ega bo'lish uchun ushbu videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. Xo'p, O'zbekiston Respublikasi qonunchiligida 2023 yil 1-dekabrdan boshlab quyidagi o'zgarishlar bo'ladi. Ya'ni byudjet tashkilotlari xodimlarining va pensiya va nafaqa oluvchi insonlarning nafaqalari hamda oyliklari 7%ga oshiriladi. Bundan tashqari bazaviy hisoblash miqdori ham 3%ga oshadi. Mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 1 million 50 ming so'm. Pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 372 ming so'mni tashkil etadi. Bundan tashqari aholi va biznesdan bir qator ma'lumotlarni talab qilish to'xtatiladi. Ya'ni 47 ta turdagi, ya'ni tadbirkorlik subyektlaridan, aholilardan 47 ta turdagi ma'lumotlarni talab qilish bekor qilinmoqda. Xo'p, bundan tashqari olib chiqib ketiladigan naqd xorijiy valyuta miqdori oshirilmoqda. Ya'ni jismoniy shaxslar tomonidan olib kirilayotgan va olib chiqib ketilayotgan 100 million so'm ekvivalentdan ortiq miqdordagi milliy naqd valyuta yoki chet el valyutasi bojxona deklaratsiyasini to'ldirish va bojxona organi xodimiga taqdim etish yo'li bilan bojxona nazoratidan o'tkaziladi. Ilgari bu miqdor 70 million so'mni tashkil etgan. Xo'p, ayrim davlat xizmatlari mes direksiyalari tomonidan ko'rsatiladi. Ya'ni quyidagi davlat xizmatlari va davlat xizmatlarida markazlardan tashqari bevosita maxsus iqtisodiy zonalar direksiyasi tomonidan ham amalga oshiriladi. Bundan tashqari nasldor chorva mollariga qo'shimcha qiymat solig'ini to'lash o'zgarmoqda. Chorvachilik xo'jaliklari va o'z ehtiyoji uchun import qilgan nasldor qora mollarga hisoblangan qo'shimcha qiymat solig'ini veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish qo'mitasining kafolat asosida 182 kun ichida to'lab berish tizimi joriy etiladi. Xo'p, bundan tashqari o'sha tashqi reklama raqamli monitoringi ishga tushiriladi. Reklama joyi pasportini shakllantiruvchi tashqi reklama raqamli monitoring tizimi elektron tizimi ishga tushadi. Xo'p, zilzalalar hamda o'sha zilzalalarni haqida erta ogohlantirish milliy tizimi ham ishga tushiriladi. Magnitudasi 5 va undan ortiq yuqori balli kuchli zilzalalar ro'yxatga olinganda kuchli zilzalalar ogohlantirish mobil ilovasi orqali aholiga qisqa soniyalarda respublikaning aniqlangan hududlarida kuchli zilzala kuzatilishi to'g'risida tezkor xabarnoma yuboriladi. Xo'p, sport maktablariga davlat qabul davlat xizmatlari markazi orqali amalga oshiriladi. Xo'p, aziz do'stlar, ushbu quyidagi o'zgarishlar o'sha 1-dekabrdan boshlab bo'ladi. Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Videoga bir dona like bosadigan bo'lsangiz, kanalimiz rivoji uchun o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Aziz do'stlar, o'zingizni ehtiyot qiling. Keyingi videolarda sog'omon bo'ling deb ko'rishguncha deb qolamiz. Ha, bundan tashqari o'sha bola puli tizimidagi o'zgarishlar haqida ham bir kichkina video qilishga harakat qilaman. Shu videoni ham o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni so'ragan bo'lardim. Sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.